Kundalik turmush tarzimizda jamoat transporti alohida ahamiyatga ega. Ish, o'qish yoki o'z yumushlari bilan ko'chaga chiqqan odamlarning Tosh shahar transxizmat aktsiyadorlik jamiyati faoliyatiga nisbatan munosabatini o'rgandik. Shuningdek, so'rovnomada ishtirok etgan respondentlar tashkilot faoliyatini yaxshilash uchun o'z taklif va mulohazalarini bildirishdi. Qarang, oddiy narsa so'ramoqchiman. Jamoat transport faoliyatiga qanaqa baho berasiz? Faoliyat yaxshi, har kuni o'z vaqtida keladi avtobusda. Endi kichkina avtobuslarni anaqa katta avtobuslarga almashtirdi. Yaxshi bo'ladi deb o'ylayman. Mikroavtobuslarni katta avtobuslarga almashtirishsa. Slabo, lekin to'g'risini aytaman. Slabo, lekin. Nektri transportlar misol uchun distansiyasi juda ham uzoq bo'lib ketyapti. Nektri tez kelyapti. O'shaning uchun ozgina o'zini hisob-kitob qilsa juda ham qulayroq bo'lardi. Shahar avtobus faoliyatiga qanaqa baho berasiz? Yaxshi. Buni yaxshilash uchun nima qilish kerak? Bilmadim. Nima bilayotgan kelganmiz. Yaxshi. Nima qilganimiz yo'q. Kecha qiyinchiliklarga uchraganimiz yo'q. Avtobusdagi xalaqit berayotgan marshrutkalar bo'ladi. Marshrutkalarni iloji bo'lsa o'sha Tosh shahar transxizmat aksiyadorlik jamiyati shularga chora ko'rib berishini so'raymiz. Ну, я считаю, что хорошо. Автобусы ходят нормально, водители обслуживают, кондуктора обслуживают. Что еще можно сказать? Молодежь место уступает. Faqat aylanib yurishni hisobga olmaganda menimcha yaxshi. Shu shopirlar chekishi. Rost yoqmadi. Bolam allergiyasi bor. Gapira olmaysiz u narsani. Chekadi. Shu keyin shopirlar o'ta telefonda ko'p gaplashadi yo'lda. Gaplashsa, yo'lda ketyapti ham telefonda. Sen erta ketyapsan, oldin kelyapsan. Bari yo'lovchilarda naqa hayoti bu. Endi ba'zi bir haydovchilar sal o'zaro tortishib nima qilishini hisobga olmasak, lekin umuman olganda yaxshi. GPS xizmatini hozir yo'lga qo'yishgan edi, u ham boshda yaxshi ishladi-yu, hozir ko'pchilik nimalar haydovchilar o'chirib qo'yibdi, o'zining GPS anomasini o'chirib qo'yadi, shu bilan o'zaro kelishmovchilik kelib chiqadi. Masalan, uchun kechga borganda uyga qaytadigan bo'lganimizda ham mana shu GPS xizmatini o'chirib qo'yishganda avtobus kutib qolamiz yoki keladimi, kelmaydimi bilinmaydi-da. Я думаю, что нужно сделать так, чтобы не бегать за автобусом. Автобус должен останавливаться около остановки, чтобы люди не бежали. Вот здесь 5-6 автобусов, и каждый бежит в разные стороны. Yoz mavsumlarida katta avtobuslar yaxshi sovuvatdi-yu, kichkina avtobuslarda sal noqulayliklar bo'lyapti. Yanada mana shu yangi nimalarni joriy qilishsa, texnologiyalarni joriy qilishsa, mana shu axborot texnologiyalari bilan bog'liq yangi texnika, kommunikatsiya vositalari albatta foydali bo'ladi deb hisoblayman. Avtobusni faoliyati yaxshi hozircha, lekin eskilarni yangilasa katta-katta avtobuslarni qo'ysa, hozir avtobusda odamlar sig'mayapti, uncha katta-katta avtobuslarni qo'ysa nur ustiga alar nur bo'ladi. Nima bo'lishi mumkin yaxshi, borib kelaman, unaqa ertalab endi tiqilinch bo'lmaganda yaxshi. Faoliyat yaxshi, lekin ayrim tarmoqlarda ko'p kutib qolamiz, yarim soatlab. Shu uchun ko'proq bo'lsa yaxshi bo'lardi avtobuslar. Очень круто. Улучшить качество, но думаю, и так вполне хорошо. Ну, нормально, вахтада юрали, вахтада ушу. Масалан, айрам уша бикетларда орасида автобуса келиши, хатта ярым соаткача ушаларда қысқартириш керек. Ҳозир масалан, Алайск тарафларда яхши, лекин у Штипа тарафларда жуда. Фронтда ўзгаришлар қилиш керек бунда. Ўзгариш, автобусни кўпайтириш керек. Машина келади. Янақа енги чиқиб ётган автобуслардан қўйиш керак. Ertalab tiqilinch bo'lganda o'sha sonini ko'paytirish. Takliflar avtobuslarni ko'paytirish kerak. Yana bilmadim men bu yangi chiqqan avtobuslardan qo'yib qo'yish kerak. Ko'proq. Avtobus xizmatidan hech qanaqa norozichilik joyi yo'q, yaxshi.